salom sizlar bilan nozimjon yo'ldoshev ushbu videoda men sizlar bilan qanday qilib amerkets brokerdan demo hisob ochishni o'rganamiz buning uchun kabinetga kirgan bo'lishimiz kerak va kabinetdan mana ikkinchida turgan trading menyusini ochishimiz kerak va ana shu treding menyusida mana trading menyusi va bu yerdan открыть деmо счет degan tugmaga bosishimiz kerak bo'ladi va shu yer orqali biz demo hisob ochamiz demak bosamiz otкрыть demo scчетtni bosganingizda demo hisob ochish judayam oson lekin bu yerda menga bitta yoqqan tomoni summani tanlash imkoniyati borligi juda yam yoqdi demak biz bu yerda uch xil narsa tanlarekanmiz demak bu yerda hisob turi plechasi va qancha summaligi va mana открыть demo чеni bitta bosak hisob ochiladi demak mana bu tugmani bossak mana har xil hisoblar turibdi beta trader treder Be standart netting nein debdi biz shu yerdan standart ochamiz metreder to'rtga hozircha va plecha plechani endi xohishingiz tavsiya qilinadigan plecha o'rtacha плеча birga yuzdan birga besh yuzgacha odatda lekin siz maksimalni ham qo'yishingiz mumkin maksimalni qo'ysangiz xavfingiz ortadi минимальniy birdan birga yuzdan pastga qo'ysangiz umuman haligi elк ochishga qiynalasiz ochmay qo'yadi shuning uchun kamida birga yuzdan tepada qo'yganingiz ma'qul endi summani qarang bu juda yam mana bu yerda mana buni o'chirsangiz bo'ladi xohlasangiz o'n qilib qo'ysangiz bo'ladi xohlasangiz yuz xohlasangiz ikki yuz besh yuz yoki ming qilishingiz mumkin yoki mana sizda yigirma besh ming bo'lsa yigirma besh ming qilib qo'yishingiz mumkin bu juda qulay ekan cho'ntagizdagi puligizga qarab sizda yuz dollar bormi demak demo hisobni ham yuzga ochish kerak nimaga chunki juda judayam ko'pchilik demo hisobda katta summa bilan misol uchun besh ming yoki o'n ming yoki ellik minglik demo hisoblarda ishlaydi oh ishi zo'r keyin realniyga yuz dollar ikki yuz besh yuz dollar yo ming dollar tashlab shundoq kiradida hamma pulini yutqizib qo'yadi nimaga chunki u katta summa bilan mashq qilganu oz summa tashyapti shuning uchun cho'ntagingizda qancha pul bor yoki qancha tashlamoqchisiz shunga qarab eng kamida eng kamida yuz dollardan boshlab uyog'iga tepaga qarab yozing misol siz o'rtacha ming bilan ishlamoqchimisiz mingi yozing yuz bilan ishlamoqchimisiz yuzn yozing sizda ikki yuz ellik besh dollar bormi shuni yozing shunga moslab oching chunki demo hisob ochish ixtiyoriy va nechta ochsangiz ochaverasiz lekin agar siz shunchaki mashq qilmoqchi bo'lsangiz boshlanishiga eng boshlanishiga kamida ming bilan ochishn tavsiya qilaman ishlash osonroq tushunish uchun mana открыть demo shu yerda bitta bossak ming dollarlik hisobimiz ochiladi bu faqat demoda mana bu yerda ko'rsatyapti e'tibor beramiz demo hisobimizni logini paroli investor paroli ya'ni kimgadir ko'rsatish uchun va server amarket demo degan serverda ochilar ekan mana shu ma'lumotlarni albatta сразу kopiya qilib yozib olishimiz kerak bo'ladi va undan tashqari pochtamizga ham keladi xabaru lekin o'sha zahoti ochgan zahoti yozib olganingiz ma'qul ya'ni pochtaga kelmay qolsa nimadir bo'lsa ochgan hisobingizni yo'qotib qo'yasiz chunki demo hisoblar kabinetda ko'rsatilmaydi mana kabinetga o'tib mana chetiga bossam agar faqat реальный hisoblarimni ko'rsatadi ya'ni demo hisoblarni ko'rsatmaydi mana ikkita meni nimam bor demak ikkita realniy hisobim bor mana boshqa demo hisoblar haqida ma'lumot yo'q shuni esingizdan chiqarmang demak keling yana bitta demak boshlanishiga demak ming dollarlik ochsangiz ya'ni tasavvur qiling o'rtacha odam ming dollar tashlab ishlashi mumkinmi mumkin mü? demak unga sharoit bor shuning uchun o'sha ming dollar eng kamida ming dollarga oching boshlanishiga keyin esa realniyga o'tishdan oldin mashq qilayotgan paytingizda esa o'sha cho'ntagigizda bor pulga yaqin oching yuz bormi yuz yuz ellikmi yuz ellik uch yuz bormi uch yuz yozing shunda juda judayam to'g'ri bo'ladi xohlasangiz to'rtga xohlasangiz beshga lekin g kam spredlar standart hisoblanadi shuni unutmang to'rtda ham ham demak e, mingga oshdikmi misol keyingi safar mobodo buni yutqizib qo'ysangiz yana mingga oshishingiz mumkin yoki besh yuzga ochishingiz mumkin bir ming besh yuzga oshishingiz mumkin yoki har xil mana investitsionniy hisoblarga mashq qilaman deganlar misol uch mingga yoki besh minga ochishi mumkin mana uch mingga ham ochib qo'yamiz mana mana shunaqa qilib xohlagan summani kiritib ochsangiz bo'lar ekan bu juda judayam menga yoqdi juda judayam bir qulay sharoit ekan demak mana shunday qilib mana bu hisobni xohlasangiz kompyuterga xohlasangiz telefonga ulab olib ishlatishingiz mumkin terminallarga hisoblarni ulashni va terimlarni yuklab olishni alohida videosi bor buni albatta boshqa videodan ko'rib olasiz demak siz bilan ushbu videoda biz qanday qilib amarketisdan demo hisobni ya'ni istalgan o'zimiz xohlagan summaga demo hisob ochishni o'rgandik bu judayam oddiyva oson mana shundan foydalanishingiz mumkin e'tibor uchun rahmat sizlar bilan keyingi videoda ko'rishguncha